Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, akalar, ukalar. Hammaniga hayit qutlug' muboraklik kelgan bo'lsa, akalar, hammani hayit, haqiqiy bayram, musulmonlar bayrami bilan tabriklaymiz, akalar. Hammaniga qutlug' muboraklik, omadlik, yaxshi kelgan bo'lsin, akalar. Akalar, bugun sizlarga ozgina, sozgina qo'ylarimiz bor. Ashlarni обзор qilib ko'rsatamiz, akalar. Videodan uzoqlashmay like bosib tursanglar, akalar, bugun yana o'sha Dilmurodjonni qo'rasidamiz, o'zimiz jiyanimizni. Hop, 4 donagina urug'dor chiroyli qo'chqorlar olib kelib qo'ygan ekanlar. 3 dona qo'chqor, bitta soliq, ha. Hammasi seleksiyani qo'ylar ekan. Shularni ilinibdilar sizlarga. Xudo xohlasa, bularni chiroylab обзор qilib ko'rsatib, tanishtirib, ma'lumotini beramiz, akalar. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, bismillah deb sizlarni ko'p vaqtingni olmaymiz. Tez-tez ma'lumotini beramiz, akalar. Akalar, birinchisiga mana shu qo'chqorimiz. Buni bo'yini o'lchamiz. Hop, quloqlarini o'lchamiz, aka, tishlarini ko'rsatamiz, ma'lumotini beramiz. Akalar, ma'qul kelsa pulini ham qo'yamiz. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqib, gaplashib olaverasizlar. Akalar, buni bo'yiga metr qo'yamiz hozir. Bo'yiga metr qo'ying edi. Mana akalar, necha chiqsa shunga olaverasizlar. Mana yerdan qo'yilyapti. 90 плюс minusga olaverar ekasizlar. Quloqlari 21 deyishyapti, akalar. 20 plyusga olaverasiz. Tishlari mana yangi ikki tishga chiqayotgan ekan. Yangi kurak yarayotgan. Haqiqiy shu qo'lga yaraydigan holatdagi qo'chqorimiz. Mana разрез lariga ham e'tibor bering. Yechib ko'rsataymi aka? Mana akalar, buni ideal holati, kassalari ham juda baquvvat. Xo'p, qo'ygan ma'lumotini o'zlari beradilar. Buni narxiga keladigan bo'lsa, narxini bu birinchi qo'chqorimiz, oxirida 1 2 deb aytib o'tib ketamiz, akalar. Mana yoqqa aylantirib ham ko'rsating. Mana belli tekisligi, akalar, разрез уровень, sali baquvvatligi, mana quloq tashlashlari, oq tumshuq. Haqiqiy bitta to'rtta chiroyli qo'y bor odam olsa, chiroyli bola beradigan qo'chqor, akalar, inshaalloh. Ko'rib turinglar videoni oxirigacha. Bu birinchi qo'chqorimiz. Akalar, ikkinchi qo'chqorimiz mana kallasiga e'tibor beringlar. O'zim ham yaxshi ko'rib qoldim shu qo'chqorni, janavar. Kalla горбонос, dumba разрез, yosh oyligiga keladigan bo'lsak, yosh oyligi yosh ekan, buni bu 85 плюс minusga olaverasizlar, akalar. Quloqlari 20 deyishyapti mana ekan. Kallasiga e'tibor beringlar, kallasi ajoyib ekan janavar. Tishini ochib qo'ying. Tishlari guruch. Tishi guruch. Shu o'zimni jiyanim Dilmurodjonni yangi qo'rasi, akalar. Hop, to'liq ma'lumotini beradilar. Qanaqa qo'y kerak bo'lsa, bu insonda ham bor. O'zimni shogirdim. Mana kallalari, горбонос larga e'tibor beringlar. Eng tozasini olib kelib sotadi. Oldi корпус larni ham, dumba разрез larni ham nomerlarini qo'yib qo'yamiz, ma'lumotini, liniyasini, hop, qolgan hamma narsasini o'zlari aytadilar. Biz buni narxini, hop, bo'ylarini haligi o'sha nimaga yaqinroq qilib aytib o'tib ketamiz, akalar. Buni narxiga keladigan bo'lsa, buni narxi, akalar, 2000 dollar deyaptilar, ozmoz kam bor deyaptilar. Hop, narigi birinchi qo'chqorimizni 1200 dollar, ozmoz kam bor deyaptilar. Yana qo'chqorlarimiz ham bor. Hop, solig'imiz ham bor. Ularni ham ko'rsatamiz, akalar. Mana kallasiga e'tibor beringlar, основной qo'chqorni. Mana широкий ekan, o'ta широкий ekan. Akalar, buni bo'yi 85, qulog'i 20, yosh oyligi 9-10 oylik dedingiz, a? 9-10 oylik. Mana dumba разрез lari ham до конца разрез. Inshaalloh yoqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi qo'chqor ekan, akalar. Yaxshi qo'chqor yaxshi deymiz mana. Oldi to'shlardan o'zi tuladigan. Mana kallasiga umuman e'tibor beringlar, kallasi o'ta ham ajoyib ekan, mashalloh. Mana ekan. Burgut qo'chqor ekan. 2000 dollarga, akalar, arzon mana shu qo'y. Yaxshi narsa ekan. Aloqaga chiqing, akalar. Xo'p, bu ikkinchi qo'yimiz. Xo'p, uchinchisi bundan kattaroq bor deydilar, uni ham chiqib ko'rsatamiz. Akalar, uchinchisiga o'rta me'yori, faqat suyagi katta. O, bu 1 metr плюс deyaptilar. Metr ham qo'yib qo'yamiz, akalar. Xo'p, juda katta, joyandan ko'rsan aka, juda katta qo'chqor ekan. Mana kassalari ham baquvvat. Mana metr ushlab turing. Mana akalar. Metr плюс ekan, uzunasi ham metr плюс ekan. Xo'p, buni yosh oyligi qanaqa? 4 tish yangi o'tayotgan. 4 tish yangi o'tayotgan, uni juda kassalari, figuralari, uzunligi ajoyib ekan janavari. O'ta ham разрез i ham до конца ekan mana ekan. Разрез до конца разрез ekan. O, bellari ham tekis. Haqiqiy bu yilga mana shu 4 5 6 ta quyini bo'lsa ishlaydigan. Ha, qiziqqan yerim kassaga juda ham baquvvat ekan. Bu o'zini kassaga chiqargan. Yosh oyligi 4 tish, 4 tishini tish yangi o'tayotgan mana aka. Tishini chiqib qo'ying, buni ham juda uzun, ha, yangi chiqib ketgan. Yangi chiqayotgan 4 tish. Akalar, buni ham narxini uzoq ko'p cho'zmaymiz. Akalar, buni narxi. O 1100 dollar deyaptilar, o'tib beradigan joyi bor. Inshaalloh qiziqqanlar aloqaga chiqarsizlar. Qo'y bilan qo'y farqi bor. Nimaga kichkinasi qimmat, kattasi arzon deganlarga qo'y bilan qo'y farqi bor. Bu ham o'rta me'yor odamlarga ishlaydigan qo'yimiz, akalar. Ma'qul kelganlar pastga nomer qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqarsizlar, akalar. Videodan uzoqlashmay turinglar. Bundan keyin o'ta elita sog'lig'imiz bor. Ana shuni ko'rsatamiz, akalar. Bugungi 4 dona qo'yimiz bor. Bundan keyingi boshqa qo'ylar, inshaalloh o'sha qo'ylarni ham bir ko'rsatamiz. Videodan uzoqlashmay turinglar. Oxirgi partiyamizga tani tuni bor, sog'liq. Ishonchli odamni qo'yidan qochgan, mana shu o'zimiz Chortoqli akani qo'yi ekan. O kim dedingiz? Shakat aka, Shakat aka qo'yi ekan, Fazil akamni, Fazliddin hojini chiroyli qo'chqorlardan qochgan ekan. O mana разрез lari ham chiroyli. Biz akalar aytilgan ma'lumotni beramiz. Chunki bizga mana shunaqa deb ma'lumot berishadi, shuni beramiz, akalar. Kimga ma'qul kelsa, buni ham aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi narsa, sog'liq, bo'g'oz inshaalloh yaqinda tug'adi. Разрез lari bor, lakansi svitlar chiroyli. Haqiqiy chiroyli, haligi ideal holatdagi sog'liq, akalar. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxini kelishtirilgan holda qilib beradi. 1100 dollar dedilar. 1100 dollarga O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib yetkazib beramiz. Tishlariga keladigan bo'lsak, Yangi to'rt tish. Yangi to'rt tishga bo'libdi, ikkinchisiga tug'argan inshaalloh. Lekin bellari живой ko'rsani o'zi tuladigan sortdan ekan, simjungdan. Bellari juda yo'g'on, juda gigant qo'y ekan, akalar. Akalar, ma'qul kelganlar aloqaga chiqaverasizlar. Hamma aytilgan narxlar muhim emas, akalar. Hammasini o'tib beriladigan yerlari bor. Mana, akalar. Qaysi qo'y yoqqan bo'lsa, bu birinchi, ikkinchi, katta qo'chqorimiz uchinchi, bu sog'lig'imiz to'rtinchi. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Inshaalloh aytilgan narxlar muhim emas, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hayitlar yaxshi o'tkazing, akalar. Kimga qanaqa qo'y kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Boshqa o'rta me'yori ham, bundan ham zo'rlari ham hamma qo'ydan bor, akalar, inshaalloh. Mana shu qo'y yoqdi desang, akalar, yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка si tekin. Sog' bo'ling, akalar, yaxshi o'tkazinglar bayramni.